Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli ot bo'zlari, chavag'onlar, ko'kkarining ashaddiy muxlislari. Bugungi sanamiz 2026-yil, Qashqadaryo viloyati Kasbi tumani 14-savqi Toshqo'rg'on qishlog'ida Ismoilov Ashamat aka mana to'y ko'pkarisi nasib etsa boshlanish arafasiga. Xo'sh, mana Ariqdan o'tkazib tayla, ariqdan, ey! Muxlislar. Ariqdan o'tkazib tayla, ey, takani. To'y bo'layam nasib bo'lsa, katta katta yigitlar bo'lsin. Tak, Bakol. Assalomu alaykum, aziz O'ral aka, chovg'on. Aziz qishloqlar, urinmay tur takaga. Takani aymaguncha ko'taraman ekan, bermayman. Eshitib qo'y, mana. Qulog'ingni ochib eshit, ey polvon. Assalomu alaykum, aziz mehmonlar. Kelganlaringiz xush ko'rdik. Mana bugun ukam Ashir Mahmad o'g'li Davron jiyan otamanlar necha yildan beri yig'ilib, bir 50 o'taman deb ko'pkarini chog'irib turibmiz. Ko'pkarini chapishda hammalaring menda yaxshi bilasizlar, og'ayni. Qolli desam qolli, bo'ldi desam bo'ldi. Mana Zavur bekor. Chetgirdi menga qarab, to'dani mana olib chiqsa, qo'li tushib qolgan joyga zotini bermaydi. 20 metr ko'rsatasan, olasan. Iting bekor. Zot ko'p, puli ko'p, oti bor. Yakka qo'yilasa uyga yetib beraman. Shuni ham aytib qo'y. Ayting! Ey, bu Xo'p. Ayting, Mana ayting! Bakol Xoliq bu yerda. So'ray, duoni so'rang bo'l. Ey, hoji bola, bir duo beringizlar. Polvonlar Amin. qonun qoidani tushirdirdilar mana To'y nasib yaxshi bo'lsa. o'tsin. Allohu akbar. Hayda takani rosti. Hayda shovon. Shermat buvasini nomidan 50 dollar pul. 50 dollar berolmaysan. Birinchi zot. Bir-biringga qarab polvon. Kim nomidan ismini qo'y. Shermat tog'asini nomidan 50 dollar bo'ldi birinchi zot. Yakkalab olasan. 50 dollar puli bor. Shermat amakisini nomidan. Shermat amakisini nomidan 50 dollar bo'ldi birinchi zotga chopilyapti. Mehmonning hurmatini qilib hayda polvon, bir-biringni ustiga ot haydama. Insondan aziz emas bu pul. Mahkam qilasan. Muxlis. Jo'ladinni ko'tarildi taka qara. Chetga ko'zingni och. Takam joyiga halollaysan. Halollab olasan, 50 dollari bor. 50 dollarga chopilyapti birinchi zot. Uzilib ketdi pastga. Ketdi. Hayda chavg'ol, qara ko'tarildi taka mahkamga. Jo'natasan. Jo'nat. Ko'tarildi. 50 dollar puli bor, halollab olasan. Ketdi, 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 ko'rdik. O'ta qilgan ishlari. To'g'ri qara. Halollaysan. İlyos! İlyos mahkam İlyos! İlyos ko'tardi. İlyos emasmi yo? Mahkam qilasan. Yo yo. İlyos mudir? Halollaysan. Shuhrat Maksini nomidan 50 dollarga chopilyapti birinchi zot. Ey polvonjon, joning chiqqanmi? Ikki pocha taka bo'lsa. Ha, belki bitta taqim o'sha. Hayda! Taka 50 kilodan ziyod emas, polvonlar, mahkam bo'lasan. Ey piyodalar, chekkaga chiqingizlar, piyodalar. Komandirlar, shuni ligirovkaga olingizlar, iltimos sizlardan. Piyoda chekkaga chiq, sog'lig'ing o'zingga kerak, qaysi yerga bo'lsa ham. Yuqoridan chopadiganlar bu yoqda hammasi mana. Hayda chavag'on. Zotni tugatolmaysan, bu haydashingga kechgacha yetib qolib ketadi bu. Hayda qara ko'tarildi taka. Ko'tarildi. Mahkam qilib jo'nat endi. Halollaysan. Jo'nataver turkman. Turkman mahkammi? Turkman. Qo'ya turkmani. Jo'nat. Qara alonlaysan. Jo'nat. Jo'nat endi. Otaver, otaver. Menga tegmasin mikrofon. Qo'yasan. O'rga chiqsin. Qaytar zavurdan. Alonlaysan. Ketdi, ketdi. Jo'nat. Dehqonobod Ketdi. Tilla jiyron bilan ketyapti. Arslonmi Dehqon? Tilla jiyron Makka. Yo'q, g'olibmi yo? Ilyos ushladi. Ilyos ushladi, Ilyos. Jo'nat, bala olavering, bakovul G'olibmi yo? O, Ayollar holli taga yurgan. Hollimi holli, bo'lli janjal qilma. Ayla o'sha. Hollimi holli yangi takaga hayda. Holli dedim. Bo'lli, hollimi holli, tirash yotma, yangi takaga hayda. Aytildi boshida. Ilyos Palvon. Ilyos mendan tushib kelyapti mana. Yo'q, tayyor, takani. O yangini gizat, halol olasan. Ilyos Palvon. Bakovul holli, holli gizat. Hayda, hayda. Bakovulni aytgan halollaysan. Zot qayta taylanyapti. 50 dollari bor. To'yxonadan servisi bor. 200 ming puli halolaysan. Halollay olasan 50 dollar servisi 200 ming puli bor akkalaysan. Zot qayta taylanyapti 50 dollar 800 ming bir servis bo'ldi. Aytganiga bo'ysunamiz. Pastdagi bakovulni 50 dollar puli bor, to'yxonadan bir servisi bor. Bir tuya ko'rpasi halollay olasan. Piyoda bosib ko'zdan so'ramayman meni. Ey, chavon hadiyni ko'tarib oldi. Hayda. Shermat amakisini nomidan 50 dollar to'yxonadan 200 ming bir servis bo'ldi. To'yxonadan bir servis bor yakkalaysan. Nima bo'lasan, Ilyos? Böyle tirajlarni janjal qilib. Hurmatinglar seni. Hurmating bor. Mana shu yerda eng to'g'ri sensiz sen har kuni bakovul Ilyos hayda. Hayda Ilyos. Men seni beraman-ku. Qara ko'tarildi. Qara sho'rlar yo'la piyoda chekma o'zingni. 50 dollar 200 ming bir Halollaysan. 50 dollari bor. To'yxonadan bir servis bor. 200 ming pul bor yakka qilib olasan. Va Bakovul va Ilyos qo'lini osharing. Halollaysan. Ketdi. Jo'nat, mana jo'nat. Jo'nat, Iftixor jo'nat. Iftiqorga ketyapti, Iftiqorga. Iftixor jo'nat. Shahboz ushladi yonidan. Kozon Shahboz. Halollaysan. Yakka Haniva, Iftixorchiqniki. Ketdi mana. Qo'yaver endi. Haniva. Halollaysan. Holli taga yerga. Halollaysan ko'tarilib qara. Ulash ushladi, ulash. Dehqonobod ulashga. Qo'ya, qo'ya. Qo'ya, ulasha. Qo'ya, ulasha ketdi. Jo'nat, jo'nat, ha. Jo'nat, ha. Qara ketdi. Hallidagi yerga. Joyiga. Halollaysan. Halollaysan. Ko'rsatib aylasan, aloqa bo'lma. Yakka qila olasan. Yakka qila olasan. Yaxshi jo'nadi. Halollaysan. O'llayman 50 kilo taka bor yo'g'i mahkam qila. 50 kilo taka bor yo'g'i bilmaysanmi taqmochi? Qaytar jilovini orqaga olib. Qaytar, Zavurga bermayman zotingni. Zavurga chiqma jilovini pastga, piyoda qochay. Qochma mardigilar. Halollaysan, 50 dollar puli bor. 200 ming so'm ustiga yana bir serisi bor, bir tuya ko'rpasi bor. 50 dollar 200 ming bir tuya 50 dollar puli bor to'yxonadan bir servis, bir tuya ko'rpa 200 ming bor yakka qilasan. Begi balonni chiqib ketdi. 50 dollar Halollaysan. 200 ming bir tuya ko'rpa bir Yakka qilib servis. chaqirasan og'ayni. Ey, yakkalamaysan zot yo'q, qara hayda. Jo'nat! Piyoda o'zingni chetga ol, piyoda. Zavoddan chiqar, qaytar otingni, zotingni ololmaysan hatto. Qaytar piyasan. Qaytar piyasan. Qaytar piyasan. Hayda! Pastga qaytar jilovingni, polvon. Halollaysan. $50 puli bor to'yxonadan. 200 ming bir servis bir tuya ko'rgazma yakkalaysan. Yana o'sha qaylalyapti. Halollaysan, ey! Zotingni ololmaysan. Qo'y, qarang. Samar bosib ketyapti, Samar. Samar jo'nat, Samar. Samar jo'nat. Halollaysan. Halollaysan. Ochildi. Alloh ochildi. Halollaysan. Halollaysan. Uryapti-da. Chiqaraversa qani nima bo'ladi? Hech kim chiqarmayapti-ku. Qamab taylayapti. Yakkalaysan, qara. Ko'rib boramiz, mahkamlab jo'nat. Otini uray Samar deya otini. Bir turgaylanib keladi. Halollaysan, olasan, yakkalaysan. Hali ham taki ko'tarilgan suvga. Halollaysan, olasan. Shermat avaksini nomidan $50 puli bor. To'yxonadan 200 ming bir gram bir servisi bor, yakkalab olasan. Qo'yasan. Ko'tarildi. Boyka. To'xtab bo'ldi, otangga rahmat. Mana bunda qilay. Mana, boyka javob. Hozirgi daylangan Shavkat Amakson nomidan daylangan $50. Shakar joyidan boyka polvon. 200 ming. Shakar joyidan Hakim akani baraka jiyroni bilan. To'yxonadan $50. Bir tuya ko'rpa, bir servis 200 ming pulni. Uni sutidan halol qilaylik. Bir qarsa duray muxlising. 200 ming bir tuya ko'rpa, bir servis. Молодец, boyka. Kaspa, Shakar joyidan boyka polvon ot Hakim akani baraka jiyroni bilan dayladi. Ikkinchisi pul. Keyingi hisob. To'yxonadan birini 200 ming ololmaysan. Keyingi zot bir sarka 200 ming so'm bo'ldi. Bir sarka 200 mingni chopilyapti keyingi zot. Takar yig'ishtirib qo'ying, ey. Takar yig'ishtirib. 200 ming so'm puli bor. Biriga amalni olasan. Yo'q, yo'q. Endi aytdim mana. Bakovul chek qo'shilib kelyapti, chekka e'tiborli bo'ling. Halollaysan. Yo'q, boshqa ayting. Bir sarka eshik Mirzo polvon bosib qara ko'z. 200 ming so'm puli bor, bir bor. Qara, jo'na. Mirzo mahkam bo'ling, mana jo'naning qara. Halollaysan. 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 To'xtat bo'ldi. Ana 21-safxozdan Mirzo polvon, ot nishondan Qorako'z bilan Qora ko'zi bilan 200 ming so'm pul bir ularni to'yxonadan yakka qilib ayirdi. Hozirgi taylangan bir sarka 200 ming so'mdan Mirzkor 21-safxozdan Mirzo polvon ot nishon Samarqand uchun safxozdan Xuddi qora ko'zi bilan tayladi. 21-safxozdan Mirzo Chavog'on tagidagi ot nishondan Qorako'z laqabli ot bilan bir uloq 200 mingni yakka qilib ayirdi. Qo'shib aytavering. Keyingi zot to'yxonadan 200 ming so'm puli bor, 400 ming so'm puli bor, bir ulog'i bor, bir servisi bor. To'yxonadan 400 ming so'm puli bor, bir uloq bir servisi bilan kelaysan. To'yxonadan bir sarka 400 mingga chopilyapti keyingi zot. To'yxonadan. Farhad aka, ko'tarildi, jo'natasan. Mahkambay, chetga ko'zingni och, qara, ketdi oldingdan boycha. Beraklidan Zayni polvon bosib ketyapti. Bakon, qarab boravering, yaqinroqdan qarab boravering. Ochildi. Ochildi. Qara, Mahkamboy, jo'nat endi. U urib tashla. Jo'nat. Ichiga yurganlar bir ikkitani dabdala qilsa. 200 ming ham. Yakkalaysan. Bir sarka, bir 85 ming chiqardi. Uloqni chekini ol, uloq bor ekan. Ayollaysan. Ayollab olasan. Zavrga chaqirma. Zavrga chiqsa ololmaysan. Qayta. O'zi kelgan ekan uloqni cheki. Ey piyoda, o'zingni chetga ol. Ayollaysan. Ayollaysan. To'xtat bo'ldi. Ilyas. Kosondan Ilyos polvon. Tayidagi ot. Kosondan Sanjar rais akulasi bilan to'yxonadan qo'yilgan. 400 ming pul. Bir servis, bir uloq yakka qilib berdi. Bitta qarsak muxlislardan Ilyos polvonga. Hozirgi tayinlangan bir sarka, bir servis 400 ming so'm pulli. Kosondan Ilyos polvon ot Kosonjon Sanjar raisni akulasi bilan tayinladi. Hayda bu, hayda, takani bossin, hayda. Ol 200 ming so'm puli bor. Bir ulog'i to'yxonadan. To'yxonadan 200 ming so'm puli bor, bir ulog'i ikkala olasan. Bir sarka 200 ming so'm bo'ldi. Keyingi zot bir sarka 200 ming so'm. Hayda javob. To'yxonadan 200 ming puli bor, bir ulog'i bor ikkalaysan. Qo'yga tashladi. Halallaysan, 200 ming so'm puli bor, bir ulog'i bor to'yxonadan. Qaranglar ketdi. Halallaysan. Voy Shahzoda, mana. Mana qayri qo'ydi. Onasida halol, mana qayerga berdi. Ana shunday qo'yasan, olasan. Shapog'i bilan tashladi. Hozirgi tayinlangan bir sarka 200 Bir ming so'm sarka 200 bo'ldi. mingni. Nishon 8-safdan. Bular hamma taniydi. Sattorni shapog'i bilan yakka qilib berdi. Nishon 8-safdan Shahzod polvon tayinladi ot. Dehqonoboddan Bahrom Sattorovni mashhur shapog'i bilan tashladi. Dehqonobod Qurdaxnadan Bahrom Sattorov shapog'i bilan tayinladi. Hayda. To'yxonadan buvasining nomidan. Shavkat buvasining nomidan. 400 ming so'm puli bor. Keyingi zot to'yxonadan Shavkat bobosining nomidan 400 ming so'm. Bir to'yi bor. 400 ming so'm puli bor. Ey, Chavag'on Mahkamboy to'yxonadan qo'y bolani buvasining nomidan bir to'y 400 ming bu yakkala olasan. Mansur aka, dadam nomidan 500 ming aytaver mashina. Halallaysan. Shavkat buvasining nomidan 400 ming so'm puli bor. Bir to'yi bor olasan. Mana shu Senga mana Shahzodda qo'yasan, olasan qo'yni. Mana shu Olasan, olasan. Jamol Ulug' aka. Mana shu zotni ustiga Jamol Ulug'bek akaning nomidan 500 ming tayinlanadi, 900 ming. Bir oti bor yakkala olasan. Mana Million qilinglar. Haqiqatan. Halallaysan. Mirzo polvon ko'taryapti. 900 ming bir to'yga jobilyapti. 900 ming puli bor. Bir to'y bor yakkala olasan. Ey, zavrga chavorma, zavrga bekor. Qaytar otingni, ey! Qaytar otingni. Qaytar. Qaytar otingni bermayman zavrga. Qaytar Mahkam otingni. bo'ling Mirzo yana. Mirzo bosdi. Mirza Mahkam Bulayeva Mirza. Yana tepasi. Qaytar otingni, pastga qaytar, qaytar pastga. Pastga qaytar. Ko'zga ketyapti Mirza. Pastga qaytar, pastga qaytar, ey! Bekor, ey, bekor, bekor. Ochildi mana. Ey! Tak bo'ldi, tak bo'ldi. Bir ot 900 ming so'm. Mana. Shikor 21 dan Mirza polvon tashladi. Qora ko'z bilan. Ilyos ololmay qoldi, Ilyos. 900 ming so'm bir ot. Ya. Mirza polvonmi? Ha. 21 sovxozdan Mirza polvon. Ot nishondan, xuddi raisi qora ko'zi bilan to'yxonadan buvasini nomidan tayinlangan 400 ming bir to'y. Jamoli Bulobi akadan qo'shilgan 500 ming, jami 900 ming bir to'yni uni sutida qilib halol qildi. Ur qazali muxlis. Hozirgi tayinlangan bir to'y 900 ming so'm bo'ldi. Mirishkor 21 sovxozdan Mirza polvon ot nishon Samarqand 3dan. Xuddi raisda qora ko'zi bilan tayladi. Ey, takani. Qara. Hayda chavoq. To'yxonadan bir uloq 200 ming puli bo'ldi, yakkala olasa. Keyindagi zot to'yxonadan bir sarka 200 ming so'm bo'ldi. To'yxonadan bir uloq 200 mingi bor, qarataga ko'tarilib yakkalaysan. Ey, maylilar, barshi Davron jiyanam shu ilmga to'yimni haq beraman deb, to'y qilaman deb 2 yildan beri chetga musofirda ishlab kelgan. Halol mehnatini evaziga mana shu bugun mana shu uyni tashkil qilib o'tiribdi. Halollab ayrasan qaysi bo'lsang ham. Kamera qarab qo'y, to'g'ri. Otasiga rahmat. Halollab olasan. Otasiga Halollab olasan. Halollab olasan. Halollaysan. Jo'na. Halollaysan. Akobir mahkam bo'layva, akobir. Akobir jon mahkam bo'layva. Ochildi, oldi mahkam bo'layva. Tak bo'ldi, tak bo'ldi. To'xtab bo'ldi chavog'i. Etga bo'l, etga bo'l, etga bo'l. Endi dala mana. Hozirgi tayinlangan bir sarka 200 ming so'm pulli Mirishkor 34 To'yxonadan tayinlangan Akobir polvon 200 ming bir sarkani o'zimizni o'z so'rin sovxozdan Akobir polvon. Ot qarshida Shokir rais kristali bilan yakka qilib ayirdi. Bitta qarsak bo'lsa polvonga. Qarshidan Shokir raisni kristali bilan tayladi. Kristal laqabli tulpor Mirza. To'yxonadan bir ulog'i bor. Muhammad akasi nomidan 500 ming so'm pul halollab olasan. To'yxonadan bir sarka usti Muhammad akasini nomidan 500 ming bo'ldi. Muhammad akasiga 500 ming bor. Yakkalaysan olasan. To'g'ri qilib olib, qarang. Pulini bering-da, zotini yo'q jo'nataveradi. Boyga ko'tardi. Qara boyga Boyga jo'nat. mahkam bo'layva. Jo'nat. O'tirib. Mirzo Uryonik qancha? Jo'nat otni. Qo'yay boykayi. Qo'yay boykayi. Halollab olasan. To'yxonadan 500 ming bir uloq bor yakkalaysan. To'yxonadan bir ulog'i bor. Muhammad akasi nomidan 500 ming so'm pul halollab. Ulash soli, ulash. Ulash soli. Ulash soli. Qo'yay ulash. Halollaysan. Jilovini qo'yib ulash. Halollaysan. Ahmad bosib ketyapti Karolga. Mahmud Halollaysan. Qaytar. Qo'y piyoda o'lini chetga. Ulash qo'yay ulash. To'xtab bo'ldi. To'xtab bo'ldi. Bekor, bekor. Jigani o'ptayman. Yuba chegay. Bo'ldi, shizotini bering. Jigani o'ptayman. Yuba chegay. Bo'ldi, shizotini Shizotni bering, bo'ldi, boshqasini bermang. Ha? Hurmatiga kim beraman? Bekor. Bo'ldi, bo'ldi. Bu toat almaqlatmaydi, beravering zotini bo'ldi, boshqasiga qaraymiz. Bundan davomsi men halol deyordim endi, shuni arzon qo'ymasin. Bo'ldi, men endi aytmayman, sizni gapingizga qarab aytaman. Tushunmovchilikdan bo'lib ketdi. Halol dedim, endi shuni bering. Bo'ldi. Ey, Ulash polvon, otni e'lon ayting. Nishondan Shakir Raisning 5 qashqasi. Nishon zavqizda Shokir raisni 5 qashqasi bilan Keraklidan Ulash polvon. To'yxonalar aytilgan 200 ming bir uloq, 500 ming bir uloqni yakka qilib ayirdi. Otasiga rahmat. Tayinlangan bir sarka 500 ming so'mni Dehqonobod Keraklidan Ulosh polvon İlyos polvon, izini Nishondan Shokir akani İlyos. 5 qashqasi bilan tayladi. Hayda chavog'a. Takani bostir, ey. To'yxonadan. Shuyuk piyoda nomida 400 ming so'm puli olaversin. Ulash javob ayirdi. Hayda. Shu piyoda nomidan 400 ming so'm puli bor. To'yxonadan bir uloq amalga olaversin. Xushnud kuyovni nomidan 400 ming so'm bo'ldi. Ey, ot yiqilgan bo'lsa qarab-qarab bir-biriga qarab-qarab hayda polvon. Turdimi? Halollaysa. Uzilib ketdi. Halol, halol, tartib. 5 metr buni tartib qilgan. Ha, bachchani. Halollayverasan. Shu piyoda nomidan 400 ming so'm puli bor. To'yxonadan bir uloq amalga olaversan. To'yxonadan bir uloq bor, Xurshid polvonni nomidan 400 ming pul bor kelaysan. Bir sarka 400 ming Hayda so'm shavol. bo'lyapti. Azoblar xizmat o'tamiz. Qara G'iyos endi tikka bu qani? Tushmasang sen qo'yasan. Yakkalab olasan. Bir uloq 400 mingi bor. Ko'rsatib ayirasan. Minutini aytsangiz bo'ldimi? Faqat minutini topishim kerak. Sol endi. Sol G'iyos. Sol G'iyos. Ko'tarildi. Hayırlısı. Qo'ya G'iyos. Jo'nadi. Qo'ya. Yo'q, G'iyosga emasga, G'iyosga. G'iyosga, G'iyosga. Halollayverasan. Yakkalaysan. Halollaysan. G'iyosga olyapti. G'iyos bosib. Qahrab orqada. Mahkam bo'ling. Halollaysan. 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 Halilga qara. Jo'nat. Jo'nat endi. Qo'ya. G'iyos qo'ya G'iyos. Qo'ya G'iyos. O hamchilar yorish yerda bitta. Jo'nat G'iyos. Qo'ya G'iyos taqim oshiri. Halollaysan. Taqiming oshiri G'iyos. Halollaysan. Jo'nat G'iyos qo'ya. Mahkam, mahkam. Olib qo'ya hozir. Hech nima qilmaysiz. Ey jo'nat G'iyos. Hadi o'qituladi, hadi va. To'g'ri qancha uraver yoniniga diyori. Chiqdi. Hadi o'yla yo'setdi. Jo'nay qarama, jo'nay, jo'nay. Hadi qarama. Halol, halol. Halol. Batola ayting nima deysiz? To'xta bir, to'xta bir. Kerakli G'iyos polvon. Toshqo'rg'ondan mashhur qahramon Mo'min akamizni oti bilan to'yxonada 400 ming bir uloqni yakka qilib ayirdi qarsakdor muxlis. Mashhur qahramon bilan Mo'min akamizni qahramonsi bilan to'yxonadan 400 ming bir uloqni yakka qilib ayirdi. Hozirgi tayinlangan 400 ming bir sarkani Dehqonobod Keraklidan G'iyos polvon ot kasbi Toshqo'rg'ondan Mo'minboyni qahramonsi bilan tayladi. 3 kun terlamaydi. Javlon oshnasini nomidan 200 ming so'm puli bor. To'yxonadan bir uloq yakkalab olasan. Keyindagi zot to'yxonadan bir sarga Javlon oshnasi nomidan 200 ming so'm bo'ldi. Domla ota bilan, domla qara. Ya men qarab turibman. G'iyos qarasin. Ozod. Kam tartib bersin dedi. Halollayverasan. Bir uloq 200 ming so'm puli bor halollayverasan. Eyda, ey, cho'g'on chiqqanmi qattiq aytaydi, zot tanmas turibdi. To'yxonadan 200, to'yxonadan bir uloq bor, Javlon oshnasidan 200 ming puli bor. Yakka qilib olasan, chavog'ar, hayda. G'olib aka nima ayirdi G'olib aka? Chavog'on hakkalab Nodir olasan. aka degan. Hey, bir-biringga qarab hayda, ey. Hayda chavog'on, ey, to'yxonadan bir ulog'i bor. Javlon akasining nomidan 200 ming puli bor olasan. Ani klaviaturani pastga tushiravering, yaqinlashtiradigan yaxshiroq. Ro'za aka sizga gapiryapti. Mazza qilmaysiz unga, men qarang. Pastga tushirib olay. Ya, klaviaturani deyman. Nima? Hadi endi o'sa polvon qarab boraman, hadi ya. Endi yaqinlashtiradi. Ana, Ey, shu Do'sa polvonni bir qo'lini ochib bora qo'y. Do'sa polvon kelib, ey. Ko'rganday bo'lasizda. Katta polvon. Bir sarka 200 mingga joy Ey, bo'lyapti. qahramon uloqni olinglar, aksan, qoli. Olasan. Jami 400 ming so'm puli bor, bir ulog'i bor, bir tuya ko'rpasi bor olasan. Qara, Shahzod ko'tardi, mahkam qilasan. Qo'y. Mahkam bo'ling, Shahzod. Shapoq ketdi. Mana. Raket ekan bu. To'yxonadan e'lon qilingan 200 ming, bir servis, bir uloq. Javlon oshnasidan 200 ming. Jami 400 ming, bir servis, bir uloqni. Nishondan Shahzod Chavog'on, ot Qarliqdan o'sha mashhur musobaqani raktasi bilan yakka qilaverdi. Hozirga taylangan Hasan 400 Hojini ming raktasi bilan. bir sarkani Nishon Sakin savxozdan Shahzod polvon ot Muborak Qarliqdan Hasan Hoji bobomizning raketasi bilan tayladi. Bir minut tushib ber shuni agar. Nishondan mana Shahzod Chavog'on. Hasan Hojibovning raktasi bilan to'yxonada aytilgan 400 ming, bir uloq, bir servis yakka qilaverdi. Bir ulog'i bor. Bo'riqul pochchasi yonida 300 ming so'm puli bor olasan. Keyingi zot to'yxonadan bir sarka. Bo'riqul pochchasi nomidan 300 ming so'm bo'ldi. Aka bir mahkam bo'laylik, aka bir. Jo'nadinglar ko'ma. Halol Sariva. Halol Mahkam bo'ling. Jo'nat. Halol bo'lsa. Halol bo'lsa. Halol bo'lsa. Halol bo'lsa. Mahkam bo'laylik. Ah, joningdan. Mikrofonga kel, ayirgan polvon. Bo'laylik, bo'laylik. O'ttirdingiz savxozdan Akabir polvon. Otasini Rim laqabli oti bilan to'yxonadan aytilgan 300 ming bir uloqni yakka qilib ayirdi. Bir muxlis qarsadi, o'rjo'jdalar qarsadi. Hozirga daylangan bir sarka 300 ming so'm bo'ldi. Zo'r. Bir ishkor 34 dan Takaga hayda, o'sha takaga hayda, otasi Esh bo'ladigan Rim bozi bilan dayladi. Zotingni bakka olaylik, mana shu yigit. Xalqimga haq beraman, mana 2 yildan beri aruz yeb keladi. Mana to'y egasi Davron polvon mana. Hayda, takani bostir, ey. Davron, Ashir bosini bojasini hali bo'lsa aytib ko'rdi. Sinfdoshlaridan 600 ming so'm puli bor olasan. To'y To'ybolani buvasini sinfdoshlari nomidan 600 ming puli bor yakkalaysan. Keyingi zot to'y bolani bobolari nomidan 600 ming so'm bo'ldi. Ey, bojalaridan aka, bojalaridan 600 ming so'm puli bor. Bojalardan ekan. Sinfdoshimiz aka. Bojalarini nomidan ekan. 600 ming so'm puli bor olasan. Asad bojasi bojalarining nomidan. Shu bojalarini nomidan 600 ming pul ustiga Davronni tog'alarini nomidan yana 200 ming qo'shildi. 800 ming pul bo'lyapti, javoni haydalanlaysan. Mana. 800 ming so'mga joy bo'lyapti. Kuvalli minoptimi deyman aka bu. Qarataga ko'tarildi va kim bo'laversan. 800 ming so'm puli bor. Jo'natasan, javoni yakkalaysan, zotingni olasan. Qo'y, kim bo'lsang ham qo'y. Dehqonobod Norka. Norka mahkamlayva. Mahkamlayver jo'natasan. Va Mirjalol emasmi bu Mirjalol? Ololmaysan. Mirjalol mahkamlayva. Ololmaysan. Qo'yasan. Ololmaysan. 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 To'jalari nomidan 600 ming, to'yxonani tog'asini nomidan 200 ming puli bor. Jami 800 ming puli bor yakkalab olasan. Jami 800 mingga jobilyapti. Ololmaysan. Qara, mahkamlayver, jo'nat. Qo'y. Jo'nat. Bundan chiqdi. Akmal mahkam bu Akmal. Ey. Ulash qo'y, ulash. Akmal ushlagan. Akmal ulash. Akmal ulash. Qo'y. Ololmaysan. Akmal mahkamlayva. Kameraga kelas palvon, ulash palvon, kameraga keling. Terangida ulash palvon. Ot, Shosayev Chavog'onni nishondan, oq yo'li bilan. To'yxonadan tayinlangan, bojalarning sog'idan tayinlangan 600 ming. Davronni tog'asining nomidan tayinlangan 200 ming, jami 800 ming pulni yakka qilib ayirdi. Hozirgi aytilgan 800 ming so'm pullar Dehqonobod Teraglidan ulash palvon ot nishon 8 sabqida. Hey, bu yangi takaga aylaylar aga, Shohsaid palvonni Ha, bo'ldi o'ziga aytsa oq yo'li bilan tayladi. Hayda. Hayda, toy boqoyin hayda. Mavlon buvasining nomidan bir toy va 200 ming so'm puli bor olasan. Chunki sen o'zing desa olasan-da. To'y bolani buvasi. To'y bolani buvasining nomidan. Hayda G'iyos. Ololmaysan. Mavlon buvasining nomidan bir toy va 200 ming so'm puli bor olasan. 200 ming so'm bo'ldi. O, mana shu zotni ustiga Jahongir Xolishani nomidan 50 yevrosi bor ololmaysan. Usti 50 yevro bo'ldi. To'yxonadan To'y bolani amakisi nomidan 200 ming bir oti bor. Jahongir Polshani nomidan 50 yevrosi bor ololmaysan. Chavog'on kammi o'llaymi qara 50 kilo chiqmaydi aka ko'tarasan. Hayda Chavog'on. Hayda. Ey. İki poycha taka, o'llaymi chavog'oni. Berkitdim hayda, 4 poycha bo'laydilar. 200 ming so'm puli bor, bir to'yi bor. Ey baka tata tata. Bekor, ey. Bekor, bekor. Urinma olma. Sumar. Ey, urinma. Urinma urinma. Hayda endi. Hayda endi Chavog'on. Hayda. Ololmaysan. To'y bolani amakisining nomidan 200 ming bir to'y. Jahongir Polshaning nomidan 50 yevrosi bor yakkalaysan. Qara Shahzod. Qara Mirzo. Yevro makkani. Mana bizni qaytadan ko'rganlarimiz bilasiz. Hayda, ololmaysan. Mahkam bo'l. Ololmaysan. Halollaysan. Shahzod mahkam bo'lay super chinonda. O mana chetga Tabulli, tabulli. Kel, Shahzod polvon sahnaga kelib kameraga. Hozirga taylangan bir ot Chekka, chekka olib kel. Chekka olib kel. 50 dollarda nishon 850 yevroni nishon 809dan Shahzod polvon ot nishon 8dan Abdurahmon Hojibovni super jironini tayladi. Abdurahmon raisi super jironi bilan nishondan Shahzod Chavog'on to'yxonadan qo'yilgan 200 ming bir to'y. Jahongir Polshani nomidan qo'yilgan 50 yevroni yakka qilib ayirdi. Shahzod polvon bakovullarni ham otini bir minib bering. O'sha bakovul, ana shu deganlar qashqani. Yakkala oldi, qarsak bering muxlisi. Sinfdoshlar nomidan 96-yil. 500 ming so'm puli bor olib olasan. 96-yil. Davronni sinfdoshlarini nomidan 500 ming puli bor, yakka qilib olasan, hayda chog'a. Muxlislarga manzur bo'lyaptimi ko'pkarimiz? Bitta qarsakdir. Hayda, halollab olasan. To'y bolani otasini sinfdoshlari nomidan 96-yil yigitlarning nomidan. Halollaysan. 600 ming so'm. 600 ming puli bor, yakka olasan. He, 500 ming e'lon bo'lyapti, 600 ming emas, Bakor, 500 ming. Oh, jomini 60 mingni qaytar. Ey, otangni qaytar. Halollaysan. Halol, halol ayirdi. Karim akani bilan 21 safxuzdan Savor polvon. To'y bolani otasini sinfdoshlari nomidan tayinlangan 500 mingni yakka qilib ayirdi. Chek topdi, Bakorla chek topdi, Samar. Hozirgi tayinlangan zotda Mirishkor 21 safxuzdan Samar polvon ot, Mirishkor 34 safxuzdan Sharif Sodagarni Samar bilan tayinlandi. Yigitlar. Ayting yana qayta. 68 sinfdoshlarim nomidan 800 ming so'm puli bor olib olasan. 200 ming puli bor ekan. Yaxshilab o'qing, davlat yaxshilab o'qib oling, adashmang. Allohga qo'yib. Endigi zot Halollab olasan. Sinfdoshlar nomidan. To'xta, to'xta. 68 sinfdoshlari nomidan 200 ming so'm puli bor. To'yxonadan bilmaydi. Bir bor. Ha? Gilam aka. Bir gilami bor. To'yxonadan 200 ming so'm puli, sinfdoshlarining nomidan 200 ming so'm puli bor, to'yxonadan bir gram bor yakkalaysan. Gilam 200 ming bo'ldi. Halollab olasan. 68 nomidan 200 ming so'm puli bor. Bir gilami bor, halollab olasan. Kofe olib keling, kofe. Halollab olasan. Sinfdoshlarining nomidan 200 ming. To'yxonadan bir kilo sara Turkman Makkaga yasaysan. Piyoda qayta, Qayta, qayta. Qo'ch, piyoda qo'ch. İşte halol. Nima bo'ldi Makka? Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Yigitlar bilan nishondan Turkman chavog'i. To'yxonadan aytilgan bir gilam sinfdoshlar nomidan 200 ming pulni yakka qilib ayirdi. Hozirgi aytilgan zotda Takani Nishon 8 safxuzdan Turkman polvon ot qarshidan Kamtar bo'yida Betani bilan tayinlandi. Takaga haydading, mana takani chiqardi yigit akani. Ey, piyoda qochinglar, bosharlik piyoda, ey. Chekkaga agar joningga qasding bo'lsa ham. Biryapti hozir bir ikkitani mana ko'ryapsan. Qoch, qoch, qoch. Hayda. Suyulib Asli nomidan 600 ming so'm puli bor olasan. Ey, Asli polishoni nomidan 600 ming so'm puli bor yakkalaysan. Shu yigitga bir qarsak bo'lsin, har to'yga o'zini insonni tayinlaydi. Asli polishoni nomidan 600 ming puli bor yakkalaysan Javonayda. Halollab olasan. Suyim Ashchini nomidan 600 ming so'm pul malolni olasan. Kimni? 200 ming kilo. Aytdim, deb, berdim-da. Tez o'tadi. Hozir ot egalari olib kiradi, hozir keladi yetib ko'tarib. Mahkam qilay, jo'natib olasan. Malolni olasan. Qo'y Shahzoda. Qo'y Shahzoda. Aka, bakovullar chetga olib keling, bakovulgacha. Ko'tarildi. Qo'yaverasa. Shergir Mahkam Buxoro. Jo'nat. Hadi ketdi qara Shergir. Jilovini ol, piyoda qoch. Jilovini ol, piyoda qoch. Halol yeysa. Halol yeysa. Halol yeysa. Halol yeysa. Mahkam yeysa qo'y. Qo'y. Tasa Shergir. Tasa. Yakkalaysa, taqim solib ket. Yakkalaysa. Ot qo'shmadang o'rtaga. Qaytarib oladi ham kerak. Halolni olasa. Bakovul yaqinroq boravering, qarab boring. Halolni olasa. O'rab tala. Tushgandaka Savronniki. Mana Otlar ham qochib ketgan. Yakkala olasa. Bodir polvonga beringlar, Bodir polvonga. Bo'la tushdi. Halollaysa, 600 dan puli bor, mana Nasib bo'lishini tuzatdi. Yakka olasa, olasan, ey. Soat qayta aylanyapti. Qonli degani qonli o'yinida. Qo'y, shu turkmanni zotini bering, bakovul buva. 200 ming bir kilomidimi? Ey, talashma, ey, qonlimi, qonli hayda endi. Bu kitobda davlat o'qiganman men. Menga o'rgatmasin. Halollaysan. Qonlimi, qonli hayda endi. Halollaysan. 600 ming so'm puli bor. Ya. Berishim kerak, menda yo'q. Beraman desa. Ular bilan kelib Halolli olasan. Ey, akalar. Halollaysan. Piyoda chetga chiq. Olasan. Menga jiqilib sotib 600 ming asli polshani nomidan qo'yilgan yakkalaysan. Ilyos ushladi. Qo'y. Jo'nadi. Qo'y. Xayri. Qo'y piyoda. Alpomish Xayri. Qo'y piyoda. Qo'y. Qayta. Qo'y. Indama, indama. Piyoda qo'y, piyoda qo'y. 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 Xayri mahkam Xayri. Xayri oldi. Xayri polvonniki taxtatin. Yana ikkinchi marta piyodaga qarshi almashasiz, eshitib qo'y. Nishon birin sakkizdan Samandar raisni Taysi nodi bilan Muborakda Xayri polvon Asli polshani nomidan qo'yilgan 600 mingni yakka qilib ayirdi bir qarsamizni. Hozirgi taylangan zotni Muborak qarodan Xayri polvon Piyoda qocha. Nishondan birinchi savxozdan. Tepadan buvalarni ham talabi bo'libdi. Esa qonli pullisi bo'ldi. Hayda. Oy, menga taylama, Mansur, taqala qanaqa taylash kerak ekan? Hayda deng. Odam piyodamizni chiqaveribdi. Piyodani qochiraman taylataman. Hayda deng. Nima aytaymi sen? Aytaymi? Qizga ish tomosha qiladi odamlar. E'lon qilaver, shu piyoda kelsin deb taylataman. Hayda, bir ulog'i bor, 200 ming so'm pul olaman. To'yxonadan bir uloq 200 mingni boyakka qilasan. Ey, piyoda qocha, ey. Chiq. 200 ming so'm puli bor, buni ulog'i bor yakkalaysan. Davronni bo'lasida yana shu ustiga 100 ming, 300 ming bir ulog'i bor. Ko'tar boyga endi. Yig'ishtirib ol endi. Qo'ya boyga. Halollaysan. Sola egariga taqdirlashi jo'nab endi. Halollaysan. Qo'yova boyga qutiladi. Halollaysan. Qo'yova. Halollaysan. Qo'yova boyga. To'yxonadan 200 ming bir uloq. Davronni bo'lasini nomidan 100 ming, 300 ming. Mahkam bo'ling! Akmal ishlagan, Akmal. 33 Akmal. Jo'natib qo'yaysan. Mahkamlab qo'yaysan. Mahkam bo'lay. Qo'yaysan. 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 Halallaysan. Yakkalaysan. Halallaysan. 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 Biriga 200 ming bilaman. Piyodaga qaytarasinglar. Zovurlar qaytarligi bermayman. Halallaysan. Ketdi, o'g'irlab ketdi. Halallaysan. O'g'irlab ketdi mana. Hayda. Yakka qilasan olasan. Qo'ya. Qo'y, jo'nati. Tartib ber mahkam qilib. Tart. Piyodaga chiqma, qaytar. Qaytar. Qo'lni taka, Qo'lni taka joyiga. Bekor urinma. Bu takaga. Urinma bekor. Bu takaga hayda sovrin. Halallaysan. Zot qayta taylanyapti. Halallaysan. Hayda Aziz. Halolni olasan. Qayta taylanyapti. Hayda ya, qoch piyoda, o'zingiz ekan. Mirzo mahkamlayman. Qo'ya Mirzo. Qo'ya Qo'ya. Mirzo. Halallaysan. Qo'ya 300 ming beriladi buga halollaysan. Jo'natava Mirzo, jo'natava hadi. Hadi qutuladi. Qo'ya. Ey, traktor takani ham kelingizda, narigi takani ham, ey. Halallaysan. Biriga 300 ming so'm bilib halallab olasan. Qo'ya Mirzo, qara chetga og'zingga urdi. Qo'ya Mirzo. Qo'ya Mirzo. Qo'ya Mirzo. To'xtab bo'ldi. Hozirgi taylangan bir sarka 300 ming so'm bo'ldi. Mirishkor Hozirgi to'yxonada aytilgan Mirza aka. Mirza polvon ot Samarqandda Boltaboy bozorida. Samarqanddan Bolta bozor sharrasimi? Yirakli bilan 21dan Mirza polvon to'yxonadan qo'yilgan 300 ming bir ularni yakka qilaverdi. 500 ming so'm bilib ol. Yurmaydi Obod, qamchilamasa yurmaydi. Tuy. Mana shu qarab olib kel. 500 ming bo'ldi keyin. Notirbek. Ey, Davron, mana qo'lini och. Qo'lini ochar kelsa mana, hop, o'xshabgan oldiga kel, mana. Pastga o'xshabgan oldiga kel beradi. Halallab olasan. Abdulla Xurram 500 ming so'm bilib halallab olasan. Takani yig'ishtirib olinglar, ey yigit, ey. Obod, sen ham rasvo qilding. Olib kel bor. O'zing ko'tarib kel. Abdulla akani nomidan, Xurram Abdulla akamizni nomidan 500 ming pul bor yakka olasan. Qora taka ko'tarilish og'a. Jo'nat, piyoda yig' o'zingni. Ey, pastga qaytar jilovingni, piyodaga chiqma polvon. Berilmaydi zotiga aytib qo'y. Jiloving Halallaysan. Mahkamlayman. Halallaysan. Qo'y. Qo'y Mahmudi, Mahmudi. Jo'nat Mahmudi. Halallay Mahmudi. Halallaysan. Qaytar, piyodaga qaytar. Qaytar, qaytar, piyodaga qaytar. Qaytar, qaytar piyoda, ey. Qaytar, ey. Jilovlaysan. Halallaysan. Halallaysan. Jo'nat, piyoda qoch, ey, piyoda qoch. Qara. Kel. Ey, takani taylaydi, ey, traktor takani nariga o'tkaz. Bekor bo'ldi. Zovur ustiga. Ha, bittasini nariga o'tkaz, nima desa o'sha? Kema Zot qayta taylanyapti. Ey, zavurlik takaga qarang, ey, zavurlik tushgan takani olib chiqinglar yigitlar. Halol yasha. Halol yasha yerganikicha. Ko'rsatasan olasan. Hayda chog'lar. Halol yasha. Hammasi o'ziga. Arslon qo'yay Arslon ey. Jo'natay Arslon ey. Qo'yay Arslon ey. Mashaqqat. Qo'yay Arslon. Qo'yay. Qo'yay Arslon. Qo'yay ketdi endi. Hadi Halol yasha. Hadi. Qo'yey. Qo'yay. Qo'yay. Yulduzmi deyman? Yulduzku. Yo'q qo'shiladi. Mahkamlayva. Halol yasha. Halol yasha. Halol yasha. Halol yasha. Va o'rab tashladi ya. Halol yasha. Yakkalaysan qara. Nima bo'ldi? Zot qaytadan aylanyapti yana. Bu qattiq turdi. Qo'shingda ustiga qo'shding ey buni. 500 ming. Ayrilmay bu. Zotni takror o'qiyvering, bakovul zotni takror o'qiyvering. Halol yasha yanginiki zot. Zot nima zotligini aytavering. 500 ming. 500 ming. 500. Qo'shtiringlar ustiga. Halol yasha, ayirsa beraman. Ya. Bermayman degan qarab, taylab ketganiga bermayman. Bermayman, bermaydi. Halol yasha. Yakka qilmasang zot bermayman odamga. Bittani berib hurmat. Qara, jo'nat. Halol yasha. Qarataga ketdi. Ozod kel, Ozod mikrofonga kel. Zotingni olib kel, zotingni olib kel, shoh, bakovuldan zotingni olib kel. 21 dan Ozod polvon, nishondan. Xuddi rais. Xuddi raisni qara ko'zi bilan. To'yxonada aytilgan 500 ming pulni yakka qilib ayirdi. Hozirgi aylangan zotni Hey, 21 zavqozdan Ozod polvon ot. Jo'qi polvon yo'q degandan yo'q. Nishoni uchinchi zavqozdan Xuddi raisni qara ko'zi bilan ayladi. O'zi ko'rib olasan. To'yxonadan bir 200 ming bilan yakka qilib olasan, hayda chavon. Keyingi zot bir sarka. Ey, mana shu takatikkanni qo'lini oching, beri qo'lini oling. Takatikkanni qo'lini oching. Kechadan beri qo'li ochish qolib ketgan buni. Buni qilmayman, bechak taka mana aktam bori. Sharga, sharga. Maktab Beri o'sha halol yasha. Halol yasha. Ko'rsatib ayirib. Zavodicha bo'lsang bermayman odamga. To'yxonadan 200 ming pulini yakka qilib olasan. Endi bo'ldi. 200 ming. 200 ming. Bo'ldi akam. Ey, Aktam, shuni duo qilinadi, ot qanchalar kediradi. Yo'q, Yana qo'shing 50 ming. 50 ming qo'shing, uchi ham o'zimniki degan emas. Halol yasha. Halol yasha. Al Aktam rozi bo'l endi. Al Aktam rozi bo'lib ket endi. Ay, to'ynikida endi. Allohu akbar, ha. Halol yasha. Qanchalar jo'nat endi. Qara jo'nati, qo'yay otabegi. Otabek qo'yay otabegi. Mahkam jo'natib otabek. Rimma mahkam bo'layva. Rimma. Piyodaga chopadi. Piyodaga chopadilar. Dehqonobod Zotingni Rimma. bermayman odamga. Qaytaryapti. Qaytaryapti. Qaytar, qaytar. Indamang, indamang endi. Endi indamang, qaytamiz. Qaytar. Bermayman zotni. Bermayman. Endi bu nima dedi? Hammani bir ko'zi ko'rishga. Bermayman. Qaytarib jo'nat. Bermayman piyodaga chayirga zotingni. Dehqonobod Rimma mahkam bo'layva. Qara jo'nadi, piyoda jilovingni piyodaga chiqma. Jilovingni qaytar, otingni qaytar. Qo'yaver endi. Sarka 200 ming so'm chopilyapti. Jo'natova. To'yxonadan bir sarkasi bor, 200 ming puli bor, yakkala olasan. Jo'nat. Ey, piyodaga chiqma. Ololmaysan. Turkman piyodaga Chiqma, chiqma bermayman ekan. chiqma. Qara, shekar ishlagan. Shekar ishlagan, qara. Chekir ishlagan ana. Halollaysan. Halollaysan, chekir ishlagan. Rustammi deyman. Qara, piyoda Shirka. yuqori pastga tushiradi. Shirka, Sherzod. Sherka mahkam qilaman, qo'y. Shirka mahkammi Rustam? Shirka, Shirka. Uchta chetga. Pakana. Halollaysan. Davriga tushsam bermayman kaladi bor. Qaytar, piyodaga qaytar otingni qaytar. Zavriga chiqsam bermayman aladi bor. Pakana, pakana. Jo'nat. Sherzod Qaytarib qo'y, qaytarib qo'y. Jo'nat. Qo'y, Muzaffar aka otni oling, ich qo'yib ketdi uni. Reklama qilaman o'zi. Urma! Bekor! Urma! Ey, sovrin, taka sovrin, bu yaraydi javob. Zot qayta aylanyapti. Qo'yaverasan. 200 ming so'm puli bor, bir ulog'i bor olaversan. Qo'lni taka joyiga qara. Ololmaysan. Qara Mirza, jo'nat endi. Qo'y Mirza ey. Qoch piyoda, jilovingni. Jilovingni chiqma. Qaytar otni. Qaytar, qaytar. Piyodaga chiqma. Piyodaga chiqmas. Sovrin beraman. Orqaga ko'rinma. Buni tushunmaydi. Qayting zotni. Yangi güzel halolaverasan. To'yxonadan 200 ming. Bir ulog'i bor, yakkalaysan. To'yxonadan 200 ming so'm puli bor, bir ulog'i bor, halollaysan. Zot qayta aylanyapti. Bir sarka. Halolaverasan. To'yxonadan bir ulog'i bor, 200 ming so'm puli bor halolaverasan. Hayda. 200 ming so'm puli bor, bir ulog'i bor, to'yxonada yakkalaysan. Qarataka ko'tarilish yetyapkan bor. Halolaysan. Halolaysan. Qarataka ko'tarildi. Piyodaga qaytar otingni, piyodaga qaytar lekin bermayman, aytib qo'ysin. Piyodaga chiqma. Ahmad. Mahmud jilovini ol birdan, Mahmud qo'y endi. Mahmud qara ketdi. Halolaysan. Ketdi. Jo'nat Mahmud endi. Halolaysan. Raket aralashtirmaydi. Mana bunaqa qila, Rakam emasmi? 5 qashqa. Qaytarib kel Mahmud, qaytarib kel, qaytarib kel. To'xtat bo'lib, mana bundoq qila ayir. Hech kimga janjal bo'lmaydi. Mahmud Zodir mikrofonga. Mahmud Zodir mikrofonga kel. Oy, lazzaka, lazzaka bir qiqa aytaylik. Ey, yigitlar, tushinglar, ey, ko'payib ketma. 21 avgustdan Lalisni 5 qashqasi bilan. Kim? Mahmud polvon nishon 8dan. Nishon 8dan Mahmud Chog'ona edi. Laziz raisni 5 qashqa. Laziz raisni 5 qashqasi bilan yakka qilardi. Mahmud mashina qilib ayırsang, hech kim senga aloqa qilmaydi. Hozirga tayinlangan zotni. Otangga rahmat. Nishon 8dan Mahmud polvon ot burishkor 21dan. Lazzakani 5 qashqasi bilan tayladi. Hayda javob. To'yxonadan bir uloq 200 ming bo'libdi. Jo'nat aka. Bakovul zotni beravering, Mahmud ayirgan zotni. Ot egalari izlayapti sizni. To'yxonadan bir uloq 200 ming so'm puli bor, yakkala olasan. Halolaysan. Bir ulog' 200 ming so'm puli bor halolaverasan. Bakovul to'y zotlarni 2 zot oldin ogohlantirib qo'ying, to'y zotlarni. Halolaverasan. Bir ulog' 200 ming so'm puli bor halolaverasan. Yakkala olsin yangigiday. Qarataka ko'tarilish ovoz mahkam bu. Puling teksa millionimni chalib beryapman, bermayman zotingni, aloqada bo'lma. U ko'chadan shiroga yaxshi to'y qilgan odam. O, halollayapti. 2 yil bola chaqadan voz kechib yuribdi, 2 yil deganga mana shu to'yni qilib beryapti og'aynilar. Bu to'y bugungacha ne bir negativlar bo'lmadi og'aynilar, mana. Halolaverasan. O'ynatib taylayapti zaten. Bir ulog'i bor. Negativlarni o'zi bilaveradi, nima uchun negativ bo'lganini, mana halol ekan. Otasiga rahmat, taylayapti. Kim bo'lsa ham shunda to'qisin. Ko'tarildi. Jo'nat. Jo'nat ketdi. Halollaysan. Halollaysan. Xolid aka yerga qara. Taka joyiga halollab olasan. Halollab olasan. Taylab ketganinga zot bermayman. To'yxonadan 200 ming bir uloq, O'ktam boshidan 500 ming, jami 700 ming bir uloq bo'lmaydi. Kammi chovg'on, yakkalaysan. 700 ming bir Qilmish kerak tarka ekani bo'ldi. Ko'tarolmaysanmi? Hayda! Mana aka, mana aka. Qara, men qo'limni qara. Ne uchun bilib halollab olasan? Ko'tarildi. Halollaysan. Halollaysan. Qara. Halollaysan. Halollaysan. Ko'rsatasan. Halollaysan. Halollaysan. Halollab ko'rsatasan. Halollaysan. Halollaysan. Kallani ko'tarma, piyoda urib ketadi, yotaver. Halollaysan. Olistingga o'rtoq. Turma o'rningga. Halollaysan. Qoch endi. Qoch endi. Halollab olasan. Yakka qilasan olasan zotni. Evana. Halollaysan. Poychasini yig'ishtir. Takar almashtiringlar birdan. Qo'y cho'zilib ketdi. Bir poycha qaysi senga yarasan mahkam qil. Bir poycha qoldi o'zi qara. Norga polvon keling. Pulingizni ochib ketay, boq keling. Norga polvon keling. Beri. Halollaysan. Beri qil, qo'lni ochamiz, nasib qolin. Keti mana. Qo'y mana. Baxtdan bo'ldi, baxtdan bo'ldi. Mana shunaqa qilib ayir qoling. Bakovulsinga bermaydimiz otini. Iltimos qilib beraman uyga. Shuni taylayman, beraman deb chiqib. To'yxonadan bir ulog'i bor, 200 yil bilib halollab olasan. Hozirgi taylangan bir sarka. Ota deylar bitta. 700 ming so'm 13 bo'ldi. 8dan Siroj Chovg'on, ot kimniki? Qo'ng'irotdan Azizni ma'lumasi. Qoraqo'ng'irotdan Azizni ma'lumasi bilan yakka qilib ayirdi bir qarsak usul yigit kerak. Qoraqo'ng'irotdan Aziz ma'lumoti bilan. To'yxonadan bir uloq 200 ming lira 12 yakka qilib olasan Siroj Chovg'on polvon ayda. tayladi. Va mana shu yetimga takani ichkariga olib qo'yinglar, ey. Kamaz tagiga taylab qo'yinglar shuni. Hayda, hayda, hayda. Traktorda hayda. Mana bu tashlanglar yetilgan takani. Ey, halollab olasan. Olib tashla takani. To'yxonadan bir ulog'i bor. 200 yil bilib Qaraga ko'tarildi. Keyingi Ey, soat bir palonni sarka ko'rsatmang, ey. Oldimga qaranglar beryapman. Yakkaga beraverasiz, zo'r bo'lyapti. Yakkaga beravering. Jo'nat Mirzo endi. Halollaysan. Qo'y Mirzo. Halollaysan. Mirzo polvonda ketyapti. Qo'y Mirzo. Qo'y. Ko'rsatasan, ko'rsatasan. Ketdi endi qara. Ko'rsatasan. Halollaysan. Qo'y Mirzo. Halollaysan. Qo'y. Halollaysan. Halollaysan. Baxtdan bo'ldi, baxtdan bo'ldi. Oo, tanga rahmat Mirzo. Zo'r bo'ldi mana yakka bo'ldi. Mana shunday qilib ayir. 21 dan Mirzo polvon. Hozirgi aytilgan zotda Mirishkor 21dan Mirzo polvon ot Dehqonoboddan rahmatli Qurbon Baburni dizeli bilan tayladi. Rustam bilan qo'lni bo'r qilib oling, bering. Bering. Rustam bilan bering, qo'lni oching shuni. Qo'ya, Qodirman. Bo'r qilib oling, Rustam bilan bering. Qo'lni oching. Qodir, Qodir, Qodir. Yosh blogerlardan bu, kelajagi bor buni. Oching, oching, qo'lni oching. Hozirgi taylangan bir Mamat aka 200 ming so'mni Kosondan Qodir polvon. Nima bo'lib ketdi? Ot. Qoch, qoch piyoda uradi. Rahmonqul yergasadan qoch. Qo'y Rahmonqul. Raisni millionchigi bilan Kosondan Qodir polvon. To'yxonadan qo'ygan 200 ming Mamat akani yakka qilib ayirdi. Qarshidan kamdan qo'ydi. Millionchik bilan Tavasi tayladi. bilan yakka qilib ayirdi. O'zini sayidan 50 dollar bo'lib ketdi mana qo'y Rahmonqul. Iti yo'q chovg'onni. Yerga sirdoshlarni bilan 500 ming so'm bilib halollab olasan. Ketdi. Otasini sindoshlari nomidan 500 ming bor yakkalaysan. Ey, takani yig'ishtirib oling, ey. To'y bolani otasini Olay, ey, stakan olay. Kimda shu piyoda bosib olay. Qolib qo'y. Ko'tarillar. Hamma zaryadka bilan kelgan ekanda. Halallaysan. Men ham o'chamanmi deyman, bir 10 minglagan. Halallaysan. Ko'rsatib olasan halallaysan. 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 Davron jiyanni sindoshlarining nomida 500 ming so'm puli bor yakka qilib olasan. Halallaysan. 500 ming so'm. Ey namoz polvon. Halallaysan. Kelay namoz. Namoz namozga ketdi. Arqa poychani to'rt poycha ekan-ku. Ikkitasi arqani kesish kerak bo'ladi. Ey yakkala olasan. Davronni sinfdoshlarining nomidan 500 ming so'm puli bor yakka qilib ko'rsatib olasan. Yo, o'z to'rtta poycha o'sha. Yangilikni halallab olasan. Halallaysan. Bu buva yomon. Chavg'onlar mashina qutaylik deyapti-da, zo'r bo'lyapti deyapti. Tomosha qilsa odamlar. Tezlik ko'tardi. Yarmi to'p olyapti. Ey, otanglar qiling. Muborakdan Bekbova. Ha, bekor turibdi. Muborakdan Bekbova. Chek. Aka o'lib qoldi deyapti. Haydi chavg'on. O'sha zotni o'zi qo'yyapti yana. Satqa shatta kiygani, hakar etigi. Ya. Chiqarib ketarsan, izingni borib o'tirma dedi. Men izingni boraman. Halallab olasan Zot yangilik. qayta aylanyapti. Ko'rsatasan olasan. Hayda 500 ming yangilik zot. Ko'rsatasan Haydi, jahllanib. Acha qoida. Va Rahmon bor. Qayerga choy? Choy qayerga endi? Gazdaydi. Ber chavog'imni. Hayda chavog'im. Eshitmay qoldim yaxshi. Lekin 900 ming bo'lgan joyini eshitib qoldim shag'ini. 68 sinfdoshlari nomidan 300 ming so'm puli bor. 1 kiloni bostiga. Halallab olasan. Kam bo'ldimi chavog'im? Hayda endi. Davrondan 600 ming so'm. To'y bolani buvasini sinfdoshlari nomidan 300 ming so'm, 900 ming jami 1 kiloni bo'ladi yakkalaysan. Qo'y aytib boray. Qamashidan Sirojboyni ko'k bo'risi bilan Davronni sinfdoshlari nomidan 600 ming. To'y bolani buvasini nomidan, sinfdoshlari nomidan 300 ming, 500 ming Davronni sinfdoshlari nomidan 800 ming pul 1 kilomni yakka qilib ayirdi. Bitta qarsakchani Hozirgi aytilgan zotda nishon 8-zavqo'dan Turkman polvon ot Qamashidan Sirojboyni ko'k bo'risi o'sha nishondan Mahmud akani ko'k bo'risi sotilgan Siroj ko'k bo'ri. Ishonba. Bo'ldi tayla ishonga tasha. To'xtat bo'ldi ishonba. Bo'ldi tayla keting. Bale bale. Ishonba qo'lni ochib keting keling. Asqar ishonba keling. Davron dadasining nomidan 300 ming so'm puli bor olasan. Toy 300 ming so'm bo'ldi, toy. Qo'lingdan kelsa soda bo'lmasa teginma, boshqa haydasa. To'y bolani otasini nomidan, Davron polvonning nomidan 300 ming so'm puli bor oti bor yakkala olasan. Hayda javob. Marishi zotni ustiga Hasan Polshaning nomidan 500 ming qo'yilib 800 ming bir oti bo'ladi. Kammi javob o'llayman hayda endi. Yetti mana. 800 ming so'm puli bor bir oti bor yakkalaysan. Jo'ra endi. Hadimov Ilyos. Hayda jamoat. Hasan Poychani nomidan 500 ming. To'ybolani otasini nomidan 300 ming biroti bir yakkalaysan. Halollaysan. Ey, piyodaga chaqirma, palvonjon. Qara. Davron otasining nomidan. Halollaysan. Ozod mahkam qiling, Ozod. Jo'nat endi. Ozodjon mahkamlayver. Ozod piyoda Ozod. Vatini jilovini. Vatini jilovini bekor oladi. Bekor yoqqa, bekor yoqqa. Ey, qara. Bekor yoqqa. Bekor, bekor. Yo'q, bu yo'q. Bekor deganman men. Piyodaga bekor ekan. Men sizni beraman. Bakovul Ozod. Bakovul nima desa shu? Bakovul nima desa shu? Qani Bakovul? Pastga tushirsangiz o'shani. Piyoda Zovurni ustiga tushib ketgani uchun piyoda ustiga tushib ketgan bekor, Bakovul bekor dedi. Hayda. Hayda. Bekormi bekor, ey tirashma, ey Bakovulni aytgan ekan, ey. Hayda, ey Bakovul, to'p hayda, o'tizda. Berdi, berdi. Mahmud palvon, Mahmud bo'ldi. Bo'ldi, nima qilmanglar? Janjal bo'lmasin. Bo'ldi, Turkman palvon, bo'ldi, nima qilmaysizlar? Bo'ldi, indamanglar. Sharrami? Berildi endi. Shunisini qo'ymanglar, mayli. Birovi to'yini buzmanglar, 2 yil yurib ishlagan, ey. Halol mehnatiga xilof tutuvdi, buni oddiy yo'q qozongan. Ey palvonlar, Mahmud palvon. Ey Mahmud palvon. Ey Mansur. Rasosini chaqirib turaylik. Rasos Ilon. Ilon qing. Ey Mansur. Samarqanddan Boltaboy bozor charrasi. Samarqand jondan. Ey bozor sharrati. Ey Farqo. Farqo nomini zavqida Ozod palvon to'yxonadan qo'yilgan 300 ming birot. Hasan Polchani nomidan qo'yilgan 500 ming jami 800 ming birotni yakka qilayin. Hozirga tayinlangan bir ot 800 ming so'mdan bir ishkor 21dan Ozod polvon ot. Samarqand jondan Boltaboy bozorida sharrasi bilan tayladi. Zorni ustiga bo'lib Ey takamiz yakka chiqib ketgani uchun yosh polvonga uni berishdi mana. Hayda jamoat. Hayda Mirzoda aytari. Qo'ying olib aka. To'yxonada ko'zlaylar. Chiqarsa beraydimi? Chiqarsa beraydimi? Hayda takani bosdi. Hayda. Hayda jamoat. Hayda to'yxonadan bir 200 ming pul halollab olasan. Halollab olasan, bir 200 ming puli bor. Yakka qilib olasan. Endigi zot bir sarka 200 ming Ey so'm. yigitlar, palvonlar, mana shu yigitni oti hovlisiga oti ham yo'q, eshagi ham yo'q, ey. Shuncha ko'pkarni qilib beradi, vahshat qilmaylik og'aylar. Insonning xatosi bo'ladi, hech kim ayb emas bunda, mustasno emas. Beparvardiyor og'aylar. Bor yo'q bir o'yin, seniki meniki qilmasdan to'g'ri chopay qaysi bo'lsang ham. Hayda. Bilib olamsan. Qara ko'tarildi taka, qara qo'ydi. Shahzod mahkamlayver. Shahzod. Qo'y hozir. Shahzod qo'y. Namoz talonga qo'lini ochib ket, namoz. Otdan chiqib qoldimi? Namozga qo'lini ochib ket. Qara. Mana berarim Mahmudga, berarim. Hey, berarim. Mahkamlayver Shahzod. Ketdi shapoq oldini ochildi. To'xtat bo'ldi chog'i, taylab ket, to'xtat bo'ldi. Taylama, taylama. O'sharga ayla. Hozirga tayinlangan bir sarka 200 ming so'm bo'ldi. Nishon 8 Shahzod polvon Odil Qoroboddan Bahrom Sattorovni shapog'i bilan dayladi. Ey, urma. Ey, Shahzod. Hayda chavog'on. Ko'tariladi, urinma, ko'tariladi. Ol. Bir uloq 200 ming so'm buni ma'lumlab olasan. To'yxonada bir uloq 200 ming va ikkalasan. Qo'ya zotni e'lon qilib yuboring. Shahzod polvon, keling, Kamazga keling bu yoqqa. Shahzod polvon, Kamazga keling. Kimni otiydi Shahzod ayirgan? Qurdohnadan Bahrom aka Sattorov chapog'i, Dehqonoboddan. Dehqonobod Qurdonadan Bahrom aka Sattorovni shapog'i bilan Nishon 8 dan Shahzod Chavog'on to'yxonadan qo'yilgan 200 ming bir sarkani yakka qilib ayirdi. Hayda, hayda, ey chavog'on hayda. To'yxonadan bir uloq 200 ming so'm buni ma'lumlab olasan. To'yxonadan bir uloq 200 ming pul bo'ldi, qara ko'tarildi makkalar. Mahmudjon Mahkamlayeva Mahmud. Piyoda chetga ol o'zingni qoch. Mahmudjon Ey, Mahkamlayeva. jilovingni piyodaga ketma chavog'on. Jilovingni ol. Yo, mana. Qo'yay, qo'yay. Jo'nating. Qo'yay, mana qo'yay. Norkaka. Norka jo'nating, Norka Norka. Mahkamlayeva. Qo'yay, Norkay, taxmin oshiring. Norka mahkam bo'ladi. Jo'nating, Norkay. Ketadi endi, qo'y Norkani otini yara. Ura Norkani otini yara. Ololmaysan. Qo'yay, Norkay. Ololmaysan. Qo'yay, Norkay. Ketdi Norka. Norka. To'yxonadan 200 ming bir uloq yakkalaysan. Halollab olasan. Bir uloq 200 mingi bor to'yxonada yakka qilib olasan. Ololmaysan. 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 Qara, Qo'yay, mana. Qo'yay, To'xtat bo'ldi, to'xtat bo'ldi. Halol. Bo'ldi, halol. Borga polvon zotni olib keling Kamazga. Zotni Dehqonoboddan Norka Chavog'on, Nishondan Qorako'z, Xuddi rais. Xuddi raisni Qorako'zi bilan yakka qilib ayirdi. Hozirga talangan bir sarka 200 ming so'm pulli. Dehqonoboddan Norka polvon ot nishon uchun savg'ozdan Xuddi raisni Qorako'z bilan dayladi. Hayda. Ol. O'zimni nomimdan 200 ming so'm bir tuya ko'rpasi ma'lumlab olasan. Bakovulni nomidan 200 ming bir tuya ko'rpa bo'ldi yakkalaysan. Mana qara. Qamchi bilmayman, qamchi kimda bo'lsa. Ey, Norka polvonni qamchisi tushib qolibdi, topib olganda bersin ey. Ololmaysan. Ololmaysan. Xolmurod akani nomiga, Xolmurod akani nomidan bir tuya ko'rpa 200 ming so'm bor. Xolmurod Bakovulni nomidan 200 ming so'm puli bor. Bir tuya ko'rpasi bilan yakka qilib olasan. Ko'tarildi. Ko'tarildi. Halollab olasan, qo'yay. Qo'yay ketasan ey. Desa bu qo'yay. Ololmaysan. Qo'yay desa bu. Ololmaysan. Ey, qochib. Ololmaysan. Bakovul Xolmurod akani nomidan 200 ming so'm puli bor, bir tuya ko'rpasi bilan yakkalaysan. Ololmaysan. Qaytar otingni. Boshingga borib qaytar. Qaytar. Zavurga bekor. Boshingga, boshing, boshing. Zavurga bekor qaytar. Jilovingni olib. Qaytar, qaytar, qaytar. Ey, qaytar. Odamlar boshingga borib. Savurga chiqma, savuri. Ey, birovni mashinani buzasan, pachaq qilasan, savuri. Sovrin, bekor. Ey, bekor, urinma, sovrin, ey. Zavurni ichiga tushgan ikkita chovg'on. Ketdi mana. Namoz, namoz. Ya bekor deganda urinmasangchi, ey, polvon, bekor bo'ldingiz. Eshitmaydi ular, bular qaytsin. Ko'radi olyapti. Ey, zavrni olib qarab birda, to'ldirib egarga soldi. Qo'ya. Halol, halol. Bir aylantirib taylashimiz ham bo'lmaydi. Sudraylar takanlar, ey. Ey, ey. Otasini nomidan qo'yilgan 200 ming tuya qo'shar, Nabason. Bir uloq. Qo'shiladi ustiga. 300 ming so'm olasan. Ko'rg'illar, men 100 ming qo'shib bering namozga. Ot kimniki ot? Ot kimnikida namoz? Oybeknikimi? Kim? Bino Sharquzdan Komil polvonni ajdari bilan Toshqo'rg'ondan namoz chavog'i. Otasining nomidan qo'yilgan 200 ming bir tuya ko'rpani. To'yxonada 100 ming bonusi bilan 300 ming qilib yakka qilib aytib bo'lsa. Mana qo'lini ochganni foydasi. Ve to'y yegani e'lon qilib bu aytayim Bakovul 200 odamni to'y yegani. Tilitgan. Nima zot aytdi? Nima zot hozir? Bir sarka 200 ming chopilgan. Bir sarka 200 ming to'yxonada halollaysa qara ko'tarildi. Bir sarka 200 ming so'm ozod bor. Elshod akasini nomidan bir uloq 300 ming so'm bir malolli. 300 ming. Qo'y, mana. Ey, piyodaga olib chiqib qaytar otingni. Qaytar otingni. Qaytar, qaytar, qaytar jilovini ol. O'sha chekni qara, qo'y zot emasmi Elshod imominiki? Inom bo'lsang. Qo'y bo'lish kerak, uloqmas edi. Bir sarka 300 ming so'm chopilyapti. Qo'y aka, qo'y. Elshod amakisini nomidan bir qo'y 300 ming puli bor. Yakka qilib olasan. Sarka qo'yga aylanib ketdi mana. Yakkalaysan. Biladigan qo'y, qo'chqor. Katta emas, mollari zo'r. Ha, tilishkaga qo'y bormi qaranglar holi? Bor. Halollaysan. 300 ming so'm puli bor, bir qo'yi bor Elshod amakisini nomidan yakkaga olasan. Qo'ya, mahkamlayman. Ozod Qizilga. Qizilga ozod. Qo'yama ozod. Qo'yama yakkalaysan. Jo'natama. Yakkaga zabt olasan qaysi bo'lsang ham. Sur qo'ydi. Jo'nat. Halollaysan. Men bilasanmi? Ey Muzaffar aka. Halollaysan. Muzaffar aka zazani olib keling, qo'y Muzaffar aka. Akmal bo'lsa, Akmal ey. Akmal qo'y, Akmal. Ey joningni Akmal mana. Ey Muzaffar aka. Ey. Ha, ayta aytaman hozir keladi. Ey Ajoyib. Muzaffar akam qani? Qayerda Akmal polvon emasmi? Hozirga taylangan bir qo'chqor 300 ming so'm bo'ldi. Qoratepadan Shavkat komandirni Zalatoyi bilan to'yxonadan bu amakisini nomidan qo'yilgan 300 ming bir qo'ydi. Yakka qilib ayirdi. Hayda, qarsakda muxlisi. Hozirga taylangan bir qo'chqor 300 ming so'm bo'ldi. Kasbi 33 ta Akmal polvon ot Kasbi Qoratepadan Shavkat komandirni Zalatoyi bilan tayladi. Hayda, javonni nomidan $100 bu yakkalaysan. Toshqo'rg'ondan Abu Bakr Jonibek akani o'g'li. Abu Bakr polvonni nomidan $100 yakka qilib olasan. Halollay olasan. Ey, takani yig'ishtirib olinglar, traktor. $100 puli bor yakka qilib olasan. Hayda. Guzar olib chiqaylikmi? Yuradi, xuddi yo'qmi? Abakri kelasi yillarda chiqmasa bu yilda qiyin. Halollab olasan. Abu Bakr polvonni nomidan $100 qo'yiladi yakkalaysan og'ayni. Zo'r bo'ladi-da. Zo'r bo'ladi-da. Kangmas. Qara. Hayda Mirzo. Hayda kisavayda onasining uchun boradi. Abu Bakr polvonni nomidan $100 bo'ldi. Yakka qilib olasan. Nazar bilan olib turar, qara. Hayda chavag'on. Ha, nazar bilan. Abdakir polvonning nomidan $100 bo'yakka qilib olasan. Bekor. Yig'ildi. Bakir nomidan $100 pul olasan. Qarab qarab. Kaltalariga Qo'y! Bo'ldi, joyiga tayladi, bo'ldi, qutuldi. Ke, Arslon, ke, ot kimniki Arslon? Mirishkor 21 dan Arslon Chavag'on. Ot kimniki Arslon? Do'saboni karoli bilan tashlab. Hasandan Do'saboni karoli bilan 21-safxuzdan Arslon Chavag'on. Abdakir polvonning nomidan qo'yilgan $100 yakka qilib ayirdi. Ikki bo'lik. Yo'q, rahmat. Hozirgi aytilgan $100 Mirishkor 21dan Arslon polvon ot Kosonda O'sharga tashlasa, o'sharga Do'saboni karoli bilan tayladi. Traktorga hayda. O'sha traktorga. Bu takar bersa 200 ming pul olasan. Endi go'zal. To'yxonadan 200 ming bir uloq, Adham Polshani nomidan 500 ming, 700 ming bo'ldi. Bostirasan. 700 ming so'm bir uloq yakka qilib olasan. Boshalilar yig'ayotgan ekanda. Adham Chexiya hozir, Olloh Polsha. Sarki 700 ming so'm. Hayda. Adham Chexiyadan 500 ming. To'yxonadan 200 ming bir uloq. 700 ming so'm bir uloq yakka qilib olasan Javonjon. Uchta toy ketdi. 200 ming so'm pul olasan. Domla bizani qo'lni oching ey. Yakka bog'log'irlari bor ekan. Uzoqdan kelganlar bola. Halolni olasan. Qo'yay Mirzayi. Qo'yay Mirzayi qamchiga tutay. Jo'natay ketadi. Bizga ko'rinmayapti, Mirzo polvon bosib ketyapti. Xudoga yuribdi-da. Uchta barmoq davr kirdi, necha davr. Bo'ldimi bo'ldi. Halollaysan. Ketdi. Jilovi meni tepaga chiqma. Halol, otingni qaytar. Halollaysan. 700 ming pul bor uloqni yakkalaysan. Halollaysan. Ko'rsatasan. To'g'rini. Uzasan. Devorlab kelyapti. Qo'y ochiladi. Halollaysan. Qo'y ketding qara. Jilovini pastga olib, qaysi bo'lsang ham. Bo'ldi halol. Men ko'rmadim Bako. Bir sarkani yakka qilib ayirdi. Buraya qarsak dey muxlising. Qo'y g'olib aka. Qo'lini ochib ketsin ey Shapoat polvon. Kele g'olib pochchi. Hozirgi taylangan zotda Muborak Qarliqdan Rustam polvon ot Kosondan Ey, takani qo'l, takani o'pinglar, Tanka ekan laqabi oti, laqabi tanka mana. Bu ayni mana shu Ural dedim olsa men eshitdim. Bo'ldi shu takaga aylating, tushgan takaga aylating, bo'ldi harkazga. Hayda, polvon takaga hayda. Bizni tiyosi olasan. Demaydi akasiz bor. Xayrli bo'la nomidan. 200 ming so'm puli bor. Bir qizil piyoz olasan. Xayrli Bir tuya, qizil tuya 200 ming bo'ldi. 200 ming so'm puli bor, bir qizil tuyasi bor, yakka olasan. Hayda javobga. Qo'ya! Halollaysan. Qara, qo'yasan. Hozirgi taylangan bir qizil tuya 200 ming so'm bo'ldi. Dehqonoboddan Norka polvon ot qarshidan Shokir raisning kristal bilan tayladi. Nomidan qo'yilgan 300 ming bir qizil tuyani yakka qilib ayirdi tezga Rahmat polvon. Zotini bering polvonni. Ko'tarma polvon. Ko'tarma zot aytganda haydaysan. Farhad. Farhad. Farhod. Hayda, to'yxonadan. Bir uloq 200 ming so'm berib olasan. To'yxonadan bir uloq 200 ming bo'ldi. Qo'shib qo'shib qo'yavering. Qolmadi o'zi, qo'shiq qo'shiq nimasi qo'shasan? Ha, takala ham tugayapti-da. Ha, endi tugat nima qilish kerak? Bir tilla nima turibdi ham. To'yxonadan 200 ming bir uloq bir yakka qilib olasan. Farhod aka. Hayda, shuni ustiga Razoqov davlatni nomidan 400 ming so'm berib olasan. Ketdi mana 400 ming usti bir sarka 200 600 ming bo'ldi. Razoq davlatni nomidan 400 ming so'm berib olasan. Yangi kuzat ustiga. Hayda Javobxon. Davlat bojasining nomidan 400 ming hisobga qo'shilyapti, jami 600 ming. Bir uloq to'yxonadan yakka qilasan. Arslon Mahkambay. Qarataga ko'tarildi. Aziz. Halollaysan. Aziz Mahkambay, Aziz. Halollaysan. Qara, yulduzli egasi yulduzli sayzir baqirganini qara buni. Halollaysan. Ko'rsatasan. Ko'rsatasan. Qara, qara. Halollaysan. Halollaysan. Nima edi otishini? Halollaysan. Yo, sayisini. Ko'rsatasan. Qo'lingni ko'tar qayerda takar. Halollaysan. Qo'lni takar. Ey, zavrga chiqma polvon, zavrga chiqma. Ey, zavrga chiqma, qaytaryapti. Qaytar zavrga chiqma, ey. Qaytaryapti, zavrga chiqma, bermayman zotingni. Zavrga chiqma, qaytaryapti. Berish kerak emas. Yulduz Jayron degan fanat bular. Sayisi. Hayda 600 ming so'm pul bo'lyapti, bir sarkasi bor, yakka qilib olasan. Davlat bojasidan 400 ming, to'yxonadan 200 ming bir sarka yakka qilib olasan. Halollaysan. Uradi. Halollaysan. Ko'rsatasan. Ey, ipingga somon ekan. Alohida bo'lmaydi. Bu hammasini ko'rdi. Femikani aylabki soma. Yakka qilaverasan. Ko'rsatasan. Ha? Davlat aka mayashtiryapsiz deyman. Halollaysan. Tizzalar qilishdi, ayirilish qiyin bo'ladi. Qo'y, qaysi bo'lsang ham. Pishsa savron qilaver agar. Nima bo'ladi o'qi? Bachala o'lgan ekan sizga bir oying ayirmaydigan. Qo'y. To'g'ri sog'igina. Piyoda o'zingni chetga ol, piyoda qoch. Qoch piyoda. Qoch endi sarishtaymi? Yo'q. Bekor! Bekor! Urma bekor! Bekor! Bekor so'rini urma qaytaqa! Qaytaqa! Bermaylar kimga tagan, otni yig'ishtirib bo'ldi. Zot qayta aylanyapti. Hayda shalom. 600 ming so'm pulimi bir uloq bor yakkalaysan. 200 ming bir uloq. Qo'y tutmadi. Do'sa polvonmi? Qo'y do'sa Do'sajon Kamili. Otini. Qo'y. Qo'y desa qo'y. Ketdi. O'ylaysan. Ishladi, qayerda to'xtab bo'ladi endi? Chekir ishlab boryapti. Yakkalaysan og'ayni. Xayrli bilan kim ketibdi Xayri desa. Ikkovi boshqa ketadi. Xayri. Unisini bilmayman kim bo'lsa ham ko'rmay qoldi. Kim ayirasan qaysinisini? Bitta bunda topib olsang ayirasan. Qishloqqa qarab ketdi bular mana. Kitobda o'ylayman. Qo'ydi qara, kamazonli bog'langan. Boqilgan qo'ydi. Katta. Yomon katta. Bakov yuko qaytib kelmaydi, o'qiydi. Bog'langan qo'ydi qara. Boqilgan qo'ydi. Traktor bittagan taylab jo'naydi shu traktoringizlar, nima takaningizlar. Taylaydi bu yerga. Takaningizdan jo'naysizlar, yarim kecha ketadi vaqtingiz. Davlat o'zan. Taylay sharga, hech kim ko'tarmasin. Qor bermaydi birovga, endi. Ko'rinmay ketdi agarchi. Ketdi, qishloq ketdi ular. 1 kilo olasan. 300 bilib olasan. Ikkita chetkir takan olib ketdi. Kim bilan kim qo'ydi ayirganini bilmaymiz. Keyin qolgan e'lon qilamiz. To'yiga aytilyapti. Bir kilim bor, bir sarkasi bor. 1 kilomi bor, 500 bilib olasan. To'yiga bir toy, bir sarka, bir gilam, 500 ming bo'ldi. 100 ming qo'yildi, 600 ming so'm bir toy, bir gilam, bir sarka, yakka qilib olasan og'aynilar. To'ymalani buvasini nomidan 500 ming. Bir ot, bir gilam, bir sarka, yakka qilib olasan. Farag'umuroddan Bekki qassobni nomidan 100 ming so'm bo'ldi, 600 ming jami. Yakka qilib olasan. 500 ming, 200 ming. Chekkin ayirgan. Endi bo'riga 500 ming. Nima olib bermaysiz? Qo'lning yo'q. O'shani aytmaydimi kelin? 700 ming desam. Bo'ri. Nima bo'ldi akamiz? 500 ming. Mansur aka, qassobda savdogar demaydi. Mana o'zi ketdi bo'ldi qassob bo'ldi. Qaytarib bo'lmaydi, ketdi qassob. Qassobga ham ketaveradi. Bo'yiga bir ot, bir sarka, 500 ming, 700 ming qilib, ey. Bu qancha oldingiz? 700 ming oldingizmi? Ha, shuni aytingizda bakon kelib achchiq qilyapti, so'rayapti chog'i. Menga bermabdi. 700 ming sarka oldi. Chovog'i olishadi. To'yiga bir toy, To'yigasi nomidan bir to'yi bor, bir sarkasi bor, bir gilami bor. 500 so'm bilib olasan. Yakkalaysan olasan. Bundan qo'y kalta paltaga bermayman. Mana bu 700 ming hamma. Ot egasi olgan ekan hammasini 700 ming. 200 ming oldim. 700 ming oldim. E, ahmoq. Mana shuni mablag' qilib to'lash kerak. Rustam polvon yaxshi sanab. Qarra ko'tarildi. Ko'rsatasan. Ko'rsatasan. Ozod bosib ketyapti, Ozod. Ozod bosib. Qo'y Ozod ey. Sharraga Ozod bosib ketyapti. 21 bozor sharrasiga Ozod bosib ketyapti. To'yiga bir toy, bir sarka, bir gilam 500 ming, yana usti 600 ming bo'ldi. Davron nima qilding sen boyagida? Nima bo'lsa ham ketdi lekin zor. Bilalaysan. Ko'rsatasan. Bir ot, bir sarka, bir gilam chopilyapti. To'yiga tomonda boshlaymiz. Hayda. Ko'rsatasan. Bilalaysan. Ko'rsatasan. Juda uzoqlashib ketdi bizdan. To'y egasini nomida bir ot, bir sarka, bir gilam 500 ming so'm. Bekzod savdogarning nomi Qarag'umurod Bekzod savdogarning nomida 100 ming, jami 600 ming bo'ladi olasan. Ketdi, ketyapti. O'rab tayladi, o'rab. Takani olib kelsa olasan, Komil, takani olib Komil polvon ot kimniki? Muborakdan Erkin Mamadov afsonasi bilan Qarliqdan Komil polvon to'yxonadan qo'yilgan 200 ming bir uloq, davlat bojasi nomidan qo'yilgan 400 ming jami 600 ming bir uloqni yakka qilib ayirdi. Kerak muxlis qarsaydi Komil polvonga. Bundan oldingi sotchi. Yuqorida ayirdi lekin taka keladi Komil polvon. Taka keladi. Afsonasi bilan dayladi. To'yiga ketyapti mana, to'yiga. Bakovullar chek topdilar, zotalas. Tartishyapti, surunglar. To'yxonadan tayinlangan bir ot 5-600 ming so'm, bir gilam, bir sarka chopilyapti. 2. Mana to'yga. Ipga solib kelsa ham iloji yo'q endi, nima qilay? Mehmon ekan, bering, mehmon ekan. Qayerdan mehmon? Mana Yakkabog'dan ketdi, bering. Ulug'bek akani Gazbegi bilan Yakkabog'dan Sashka polvon 200 ming pulni olib bering Bo'rqimon. Dona aytib ketibdi, hozir o'zingni qidir. Tayla ko'tarma polvon, tayla takani. Bo'ldi o'shaga tasha. Tayla bo'ldi. Hayda chog'im. Sashka, Sashka. Takani boshla. O'zingni aytib ket. Sashka deyapti. Hayda polvon. Hayda, takani boshla. Yangini kuchlar halollar olasan. Ko'rshanda olasan. Bo'lmasa qaytarib ketaman, qayerda bo'lsa. So'rayapman sizdan ko'patni. Bir ot Bilmayman. 600 ming so'm, bir gilam. Egasi qanday? Egasi zo'r. Ayirib ketar. Ey, barcha, do'sta polvonga bir narsa ber. Zo'r qil. Ber, pulni ber o'shanga. Do'sta polvon eski polvonlardan. Zot qayta daylanyapti. To'yiga. Qara ko'tarildi, ko'rsatasan, ey. Yakka qilib ko'rsatasan. Qo'y Mirza, o'ylaysan. Qo'y Mirza, o'ylaysan. Qo'y Mirza. Qo'y. Shapoqqa. To'yiga. Qo'y Mirza. Bir toy, bir sarka. Bir gilam 100 ming. 500 ming, 600 ming. 100 dollar bo'lsa 600 ming bu. Ketdi mana. Bahrom Sattor Safoga Mirza. Tashladi Mirza. Bir ot, Qo'y. bir sarka, bir gilamga. Tikka bo'lay Mirza, tikka bo'lay. Addini ko'tar Mirza. Piyoda, piyoda, jilovida chiqma piyodaga. Addini ko'tar Chiqma piyodaga. Mehnatiga qo'ysa polvon piyodaga chiqma, qaytar. Qaytar, addini qaytar. Halollaysan. Zamga tushsang zot yo'q, ish yo'q. Qara, halollaysan. Qaytarib qo'y, qo'y qaytarib. Orqasiga yurib qo'ysak. Qo'y piyoda o'zingni chetga ol. Qaytar, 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 qaytar. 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 Pastga qaytar, necha yo'lamasa. Qaytar yoqa, qaytar yoqa. Qaytar piyoda, qaytar, qaytar. Tekrar qaytar. Tekrar, tekrar. Tekrar, tekrar. Urinma, savurin. Qo'lni savurin, urinma. Haydanmay. Savurin bo'ldi, ololmaysan zotingni, savurin bo'ldi. To'yi bor, bir sarkasi bor, bir gilami bor. 500 ming so'm bilib ololmay olasan. Qayta aylanyapti to'yiga. Mahmud ko'tarib ket. Qo'y. Ololmaysan. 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 Qo'y mana. To'xtat bo'ldi, to'xtat bo'ldi. Otanglar omad. Ey, takalar. Mahmudjon. Bir tarka, bir xolgilam 5. Ikka bo'ling Mahmud ey. 9-dan Mahmud Chavag'on, 8-9-dan Super Jiron. Mahmud chekin olib kel, chekin olib kel. Bakovuldan chekin olib kel Mahmud. Hozirgi taylangan to'yiga bir toy, bir sarka, bir gilam, 600 ming so'm pullar. Nishon 8-9-dan Mahmud polvon, Nishon 8-9-dan Abdurahmon hojini super jironi bilan tayladi. Nishondan. Nishondan. Ha, Abdurahmon hoji. Abdurahmon raisi super jironi bilan. To'y bolani buvasini nomidan qo'yilgan bir ot 500 ming, bir sarka, bir gram to'ygani yakka qilib ayirdi, otasiga rahmat. Mahmud polvon rozi bo'lib keting. Ertaga adovondan unuting, ertalab tikiladi. G'olibga ham tayinlab qo'ying. Bekzod savdogarning nomidan ham 100 ming qo'shilgan, 600 ming qilib bering pulini. 600 ming so'm pul, bir ot, bir sarka, bir gramni yakka qilib ayirdi. Oxiri. Qarang, qarang, Mansur aka. Hayda, bakovulma ayting zotini. Ey, Chavg'onga urmaydi, olmaydi takara. Ey, mehmonlar, bir omon bering. Mana shu Ashir uka bundan keyin nevaralarni turpagini cho'qib yuborsa. Aytingizda, amin. Allohu akbar. Hayda. Oxiri. 200 ming so'm berib olamlar olasan. Oxiri. Ertalab chopilgan taka. Traktorda, ey, zotni traktorda olib ketasan, takani va Kamazda oldida 200 ming so'm puli bor. Chopilgan taka 200 ming so'm puli bor. Bir ulik takasi bor. Kamazdan olasan ulik takani. Kamazdan olasan ulik takani, eshitib qo'ygan. Tan ko'rsatmanga. Halollaysan. Halolni olasan. Halollaysan. Qara ko'tar. Halollaysan. Halollaysan. Turkman polvon ot kimniki? Nishondan Turkman polvon ot kimniki? Oxiri. O'lik takani o'zi usti 200 ming so'm pullar. Nishon 8-9-dan Turkman polvon ot. Samarqand Jomdan Boltaboy bozori Kerakli bilan tayladi. Rahmat. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Sizlar bilan keldik. Bobur bo'ldi. Kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz. Hammamizni shunday yaxshi to'ylarga yetkazsin.